Mahkem yine de verdim. Her sefer şu videonu görgenimde içlerim başı çoğup kitardı. Ve bugün Xudo xolisi hakemge chiroyli sovg'a olishga karar kıldım. Videonun devamını ko'rsanglar, nima sovg'aligini ve hakemimni reaksiyalarini guvohi bo'lasizlar. Ketdik. Olovlarni olov demasdan otashlarni mushtlagan ekan. Menim uchun hechdan qo'rqmasdan o'tni qo'lda ushlagan ekan. Ilm olsin, odam bo'lsin deb. Sizlarga hozir yana bitta katta sekretni ochaman. Hamma taniydigan va men bilan ko'pchilik adashtiradigan maxfiy dasturchi mana akam bo'ladi. Hozir bilan chaqiramiz. Eshingizga keluvdim. Akam indamasdan sekin eshingizga olib chiqing. Vaalaykum assalom. Zo'msa, qanaqasiz? Yaxshi o'tiribsizlar. Rahmat. Nima vali? Abbos aka. Assalomu alaykum. Vaalaykum assalom. Maska taqmadimi? Ya. Bo'ldi endi, maska paskingizni qo'yavering. Aku. A, sizga mana shu esingizda bo'lsa, kichkinaligimizda ikkalamiz minadigan velini o'g'irlatib qo'ygan edingiz. O'sha paytda xafa bo'lib o'tirganingizda ko'nglimdan o'tkizib niyat qilib sizga va'da bergan edim. Qatta bo'lsam sizga o'zim zo'r mashina olib beraman deb. Elektromobil. Anchadan beri olish niyat qilib yuruvdingiz-ku. Buyursin. Xolis olmoqchi edim o'zim. Sizga mana. Qadri baland mehribon akam. Ishonganim qalqonim akam. Himoyachim o'g'it berguvchi. Akalikda otam bek akam. Qadri baland mehribon akam. Ishonganim qalqonim akam.